Diqqat aholiga xush xabar. Endi chiqindilarni kerakli joyga topshiring va pul ishlang. O'zbekistonda bunaqasi bo'lmagan. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Azizlar, sizlarga sifatli va hamyonbop narxlarda Namangan darvozalarini taklif qilamiz. Narxlari 1 metr kvadrat uchun 400 ming so'mdan boshlanib 2 million 600 ming so'mgacha. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish va o'rnatib berish mutlaqo bepul. Do'stlarimiz bir necha yillik tajribaga ega. Ekraningizdagi ushbu raqam orqali bog'lanib, tezda to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Diqqat qiling, endi chiqindilarni kerakli joyga topshiring va pul ishlang. O'zbeklar axlatni tashlab pul ishlashni boshladilar. Bu soliqdan beriladigan 1%dan yaxshiroq. Chiqindilar uchun narxlar rasmda ko'rsatilgan. Chirchiqda birinchi qabul punkti allaqachon ochilgan. Yaqin orada Toshkentda shunga o'xshash punktlarni ishga tushirish rejalashtirilmoqda, deyiladi xabarda.